Assalomu alaykum. Online mirjahon.uz to'laganlarga mo'ljallangan saytni ko'rib chiqyapmiz. Bundan oldingi rolikda qanday ro'yxatdan o'tishni ko'rsatib o'tdik, qisqagina qilib. Agar ko'rmagan bo'lsangiz ko'rsangiz bo'ladi. Hozir to'g'ridan-to'g'ri shu saytga login parolsiz kirsangiz ham hamma narsa shundaycha ko'rinadi. Faqat narxlar brutto ko'rinadi. Hozir mana login parolsiz kirib turibman. To'lovlar, ro'yxatdan o'tish va biz haqimizda degan tepadagi paneldagi knopkalarga keyinroq kelamiz. Hozir men login parolsiz kirganda aytaylik Turkiyaga kirib turib, aytaylik Жемчужное Черное море, Qora dengiz marvaridlari aytaylik kirsam, albatta sayohat davrini tanlashim kerak. 24:05 ga mana hozirgi paytda joylar yo'q, X ko'rsatyapti, ko'rgan bo'lsangiz, mana boshqalari 10+ ko'rsatsa 10 tadan ko'p joy bor degani. Mana boshqasiga kirsam, Trabzonni o'ziga kirsam, Trabzonda mana 31-maydan to 13-sentyabrgacha joylar hammasi 10 tadan ko'p joylar bor. Ya'ni 40 ta bo'lishi mumkin, 50 ta bo'lishi mumkin, farqi yo'q. Albatta sayohat davriga kirishingiz kerak va mehmonxona tanlashingiz kerak. Mehmonxona tanlaganingizda xo'p, qaysi aviakompaniyada uchayapsiz? Toshkentdan nechida uchadi, Trabzonga nechida qo'nadi va Trabzondan Toshkentga nechida uchadi, shular ko'rsatilgan. Narxlar brutto mana. Bemalol. Faqat login parol bo'lmasa, bron qila olmaysiz. Bron qilishni bosganingizda bronga o'tmaydi. Login parolingiz bo'lsagina, login parolingiz bilan kirib bron qilishingiz mumkin. Hozir men o'zim login parolim bilan kiryapman. Login parol bilan kirganingizda ba'zi nimalar qo'shilib qoladi. Misol uchun bitta B2B mirjahonda to'laganlarga mo'ljallangan va yangiliklar yuborib turadigan Telegram gruppa qo'yilgan yoki content, har xil videolar yuborib turadigan kanalimiz qo'yilgan. Qo'shilib olsangiz yaxshi bo'ladi. Xo'p, shartnomani o'tgan safarga nimada aytib o'tdim. To'lovlarga kelamiz, buyurtmalarimga ham keyinroq kelamiz va biz haqimizda degan joyga ham keyinroq kelamiz. Hozir asosiy panel bitta kurs, dollarning kursi so'mga bo'lgan bugungi kundagi va sizni login parolingiz va o'zbek tiliga, rus tiliga, ingliz tiliga olishingiz mumkin bo'lgan joy. Xo'p.